Ertalabdan ishimiz avjida. Assalomu alaykum, Yevropa gaz obunachilar, kuningiz fayzi barakali bo'lsin. Ertalabdan ishimiz yonyotibdi, ko'ryapsizlar. Bir kun dam olishimizni ham klientlar qo'ymadi. Mana bunaqa, mana Gentra mashinamiz. Metan, propanni yechib, metan qo'yib beryapti. Замена xizmatlarimiz bor. Bu tarafda Colt mashinamiz Toshkent shaharidan kelgan. Navoiydan keyin Coltimiz. Bu tarafda yana bitta, bu tarafda Samarqanddan kelgan klientimiz. Bu taraf Toshkent viloyatidan kelgan, Olmaliqdan kelgan klientimiz. Bu tarafda yana Samarqanddan. Короче, bugun ishimiz avjida, faqat yonyapti borku. Shunaqa endi ko'p mashina ustanib bo'lyapti. Bu Colt mashinamizga to'rtinchi поколение propan organizatsiyasi, Basuki 24 ga 4, итальянский редукторimiz va итальянский посылка, Royal Equium, Tomasetti, hammasi original запчастьlar. Bularning narxi 3300 000 so'm. Propan 47talik, hammasi original запчастьlarga qo'yilyapti. Hech qanday ishlangan, maxsus original komplarni avtomobilga qilib beramiz. Coltimiz ketdi, yana Damas, yana Damas, Qashqadaryodan kelgan Colt mashinamiz. Bu tarafda Lada mashinamiz. Sezib ketsin. Bunga qo'shimcha pandalar bilan qo'yib berish lozim bo'lyapti. Real X reduktor, original miyalar, original установка, стак miya 200 originali. Labo mashinamiz, Labo mashinamizga аккуратно qilib, uchinchi поколение ko'rsatdi, oddiy datchiklar bilan. Uzr, ko'rsatib turgan datchiklarni, 301 datchiklarni qo'yib beryapmiz. Вот, mana datchikni oddiy qilib qo'yibdida, simni qo'yishni o'rniga simli datchik olib keling, ukajon. Simi bor ham endi. Mana yaxshi запчастьlarni установка qilib beradi. Har doim bizni ish avjida, yonyapti ishimiz, qo'l qo'lga tegmayapti emas. 65talik teshmagan variantda. Original variantda. Bu tarafda esa Cobalt. Bu Cobalt mashinamizga uchinchi поколение установка qilinyapti. Tepasiga olib kel. Hammasi original запчастьlar bilan установка qilib berilyapti. Bu tarafda esa yana Colt, bu yoqda esa yana Damas. Ya men kecha qo'lim Hammasi original full запчастьlar bilan установка qilinyapti. Ko'rib turganingizdek, Taksi qilmasangizmi? Yo'q, baribir. Mumkin emas. Hamma narsa full. Yevrogaz bo'lsa, shunaqa sifatli Yevropa gazi, metan, propan установка, ishimiz avjida. Sifatli qilib beraveramiz. Bemalol bizga aloqa chiqasizlar har qanday turdagi mashinalarga. Damazlarga 2 400 000 so'm bo'lyapti. Hammasi narxini aytib ketay. 3 300 000 so'm original запчастьlar bilan propan, uni ham 3 300 000 so'm original запчасть propan. Damaz 2 400 000 so'm. 65ta balon. Colt mashinamiz agar to'rtinchi поколение bo'lsa, hammasi original 4 400 000, 3,5 million, 4 400 000gacha bor original. Damas yana 2 400 000, Labo 2 600 000 so'm. Bak surib kuzib teshmaydigan variantda, plyus ko'rsatib turgan hujjatlar bilan. Bu tarafda yana Colt mashinamiz. Coltimizni 01, 01 naqa qo'yib, 4 800 000 so'm bo'ladi. 031 отдельно форсункаlar bilan. Bu yerda замена xizmatlari 2 800 000 so'm. Bunda propan turibdi, to'rtinchi поколение, propanni olib qolib, metan qo'yib beramiz 90talik, 2 800 000 so'm pul beryapti. Xullas, har qanday turdagi mashinalar narxlarini aytyapman. Bemalol bizga chiqing, narxlarni ochiq oydin aytib qo'yib beramiz. Bugungi kun narxlarni aytyapman. Bugun 28-may bo'lyapti, haftaning payshanba kuni, ertaga juma, xudo xohlasa, ish avjida. Yevrogazda hamon ish avjida, sifatli metan va propan установка nomerli. Yevrogaz har doim bir qadam oldinda. Bemalol chiqasizlar sifatli metan установка bo'yicha Yevropa gazga. Ya'ni kamini kamtarin lobek bo'ladi sizlardan. Bitta laykchani qizdirib qo'yasizlar, bemalol bizga aloqa chiqasizlar. Navbatdagi yangi Colt mashinamiz MC motoriga. Metan установка qilib berdi. Xavotir olmanglar, akalar, bemalol bo'ladi. EMCMmi, PMCMmi, har qanday turdagi metan va propan qo'yib beramiz. Mana, original запчасть lar bilan, X original reduktor, итальянский original подшивка miz. Miyamiz o'sha mashhur Yevropaga tegishli, barchaga 24ga 4 установка qilib beryapmiz. Hamma narsasi original, full запчасть lar. Xavotir olmang, ko'ngil to'qinglar, kelaveringlar, sifatli qilib o'rnatib beramiz. Yevrogaz har doim bir qadam oldinda, bizda sifat birinchi o'rinda. Kelaverasizlar, sifatli metan установка ni klientlari ko'p bo'ladi. Ichkarida nechta mashina, tashqarida nechta mashina, ko'ryapsizlar. Ishoninglar, bizda unaqa narsa yo'q. Kelaverasizlar, o'rnatib beramiz.